Salom muxlislar. Ushbu video Buyuk Xitoy devorining boshlanishi va oxiri haqida. Buyuk Xitoy devori ehtimol qadimiy me'morchilikning eng mashhur yodgorligi bo'lsa kerak. Xitoyning shimoliga 8000 kilometrdan ortiq masofaga cho'zilib, devor yer yuzidagi tarixning ajralmas qismi hisoblanadi. O'nlab yillar davomida ushbu tuzilmani qurishda 100 minglab ishchilar ishlaganlar. Endi biz uzun toshli ilonga hayrat bilan nazar solishimiz mumkin va u atrof muhit landshaftiga shunchalik tabiiy ravishda singib borgan. Lekin ko'pincha fotosuratlarda yoki ekskursiyalarda biz bu buyuk strukturaning faqat o'rta qismlarini ko'ramiz. Bizga buyuk Xitoy devorining boshlanishini juda kam ko'rsatishadi. Rasmiy ravishda u Janubiy dengiz sohilida joylashgan bo'lib, aynan o'sha yerda qadimiy Xitoy muhandislari tomonidan rejalashtirilgandek, tashqi dushmanlarga qarshi mudofaa tuzilishini tugatish mumkin edi. Shu bilan birga devor suvga shu tarzda kirib ketadiki, chuqurlik piyodaning yoki otning harakatlanishiga yo'l qo'ymaslik uchun yetarlicha katta bo'lishi kerak edi. Xitoyliklar sharqdan g'arbga cho'zilgan devorlarni ulkan ajdarho bilan taqqoslashni juda yaxshi ko'rishgan. Shu tariqa devorning eng sharqiy nuqtasi ajdar boshi deb ataladi. Ajdar boshi. Ammo qaniydi hamma narsa shunday oddiy bo'lsa, shimoliy mudofaa inshootlarini qurish miloddan avvalgi 5-chi asrda boshlangan. Xitoy esa ichki jangchilarga bo'lingan edi. Har bir sulola devorning o'z qismini qurardi. Bu uni kamida bitta dushmandan himoya qilish imkonini berardi. Bu holda dushman sifatida shimolda yashagan Hunnu ko'chmanchi qabilalari qabul qilingan. Sulolalar almashgan, bir hukmdor boshqasi ustidan g'alaba qozongan va har doim devor qurilishi turli joylarda yangidan boshlandi. Har doim ham bir-biriga bog'lanmagan. Ba'zi qismlar ajoyib saqlanib qolgan, ba'zilari esa landshaft orasida unchalik ham farqlanmaydi. Ko'rinib turibdiki, bu birlashgan mudofaa tuzilishini haqli ravishda Buyuk Xitoy devori deb atash mumkin. Xaritada Xitoy hukumati tomonidan qurilgan mudofaa devorlarining turli sohalari ko'rsatilgan. Qizig'i shundaki, devorlarning bir qismi zamonaviy Rossiya hududida ham bo'lgan. Lekin biz devor haqida birlik sifatida gapirishga ko'nikkanimizga sabab, mamlakatdagi nizolarga chek qo'yib, uni birlashtirgan birinchi Xitoy imperatori Szin Shi Huang va u shimoldagi davlatlardan himoyalangan ko'pgina alohida bo'limli mudofaa devorlaridan bitta yagona devorni qurishga muvaffaq bo'lgan. Albatta, hatto uning davrida ham devor to'liq birlashtirilmagan edi. Aslida bunga qurilish ketayotgan hudud yo'l bermagan. Qayerdadir yangi devor qo'yishga to'g'ri keldi. Bugungi kunda bu joylar atrofida sayyohlar yurishni juda yoqtirishadi. Qayerdadir hozirgi kunda ahvoli ancha tushkun bo'lgan eski devorning restavratsiyasi bilan chegaralanishdi. Qayerdadir esa umuman eski qismlardan foydalanishga qaror qilindi. Ulardan hozirda faqatgina tepaliklar qolgan. Bunda devorning ko'pgina qismlari umumiy mudofaa majmuida umuman foydalanilmay qolgan. Va shu qolgan qismlar ichida qaysidir biri haqiqatdan Szin Shi Huang hukmronligi davridan devorning barcha bo'laklari umumiy uzunligi 21 ming kilometrni tashkil qiladi. Albatta, o'tgan 100 yil ichida mamlakat chegaralari ancha o'zgardi va ilgari Xitoy imperatorlari hokimiyatining ostida turgan joylar endi boshqa davlatlarga tegishlidir. Masalan, Shimoliy Koreyaga. Aynan o'sha yerda Buyuk Xitoy devorining haqiqiy boshlanishi joylashgan. Biroq Z Chuchxe g'oyasining izdoshlari noyob qurilish haqida o'ylashmaydi ham. Va qachonlardir kengligi 5-8 metr va balandligi 6-7 metr Buyuk Xitoy devoridan faqat xarobalar qolgan xolos. Shimoliy Koreya mafkurasi ularning yerlari qachonlardir begonalarga tegishli bo'lganligi haqida fikrni ham tasavvur qila olmaganliklari tufayli u yerda hech qanday arxeologik tadqiqotlar o'tkazishmaydi. Shuning uchun ham ma'lumotlar yo'qligi sabab taxmin qilish mumkinki, Buyuk Xitoy devori hozirgi Pxenyanning shimol tomonlarida boshlangan. Nefrit darvozalari Buyuk Xitoy devorining g'arbdagi tugallanish joyi. Buyuk Xitoy devorining oxiri esa uzoq g'arbda joylashgan va ehtimol Tzyu Yuan okrugida joylashgan. Aynan o'sha yerda
Milattan evvelge 2. əsrgəcə çözülgən en qərbi ximaya punktları tapılgən. Onlar nefrit dərvazaları tip nomlangan ve bir vaxtnin özüde Xitay çegarasidagi ximaya punkti hisoblangan ve tom ma'noda büyük ipak yolu tushgan ve imperator yerleri orqali o'tishlari uchun savdogarlardan soliq olinishi joyi bo'lgan.